Alaykum aziz do'stlar. Baxtiyor Uz kanalining obunachilar, mana bugun 2026-yil 22-fevral sanasi bilan Qashqadaryo mol bozoridan mayda va katta shoxli mollardan video sankular qilamiz. Agar kanalimizga yangi bo'lsangiz, o'ng taraf qizil podstavkadan bosib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Agar videolarimiz yoqsa, like bosishni unutmang. Unda biz videolarimizni boshladik. Bola sog'liqlar. Ana vallahi sotildi 15 million ikkala. Mana shu ikkita shuni balasimi? 15 millionga. 7,5 million. Balchilar qo'chqorcha. Bitta erkak turg'asi. Bitta erkak, bir urg'ochi ekan. 15 millionga 7,5 milliondan baraga bo'pti. Qo'y sotib qo'y degan bu hali. Bu qaysi balasi ekan mana bu? Yonboshdan bola. Shuni balasi, ha? Ikkovini ayting. Borini ayting, bor qo'shadigan qo'shaman, ketaman. Nechi pul deyapsiz aka buni? Ayting, ikkovi shuncha bo'lsa. 15,5 dedik ikkovini. 15,5? Erkak balachasi. Uni shuncha Erkak ham. Dedim-ya, Yuragim shu balki kamayda bo'ladi. Katta qilib, yo. Nechi pul ekan bu ona bala qo'y? Tog'a, nechi pul deyapsiz buni? Narxi. Gapni hozir keldim. Ayting, narxi nechi pul deyapsiz buni? Bola bola 8 ga. 8 million, balchasi qo'chqorchami? Urg'ochimi? 8 million aytilishi ekan. Mana egizak ham deyman, ha? Nechi pul deyapsiz buni egizlar? 15 million. Qo'chqorchami bolalar? Bir qo'chqor, bir urg'och, ha? Nechi pul so'ra aka bozor? 11 so'rayapti. 11. Bu nechi pul ekan bular? Bular 6dan deyapman. Bozor 4,5dan so'rayapti. Bo'g'ozdan bular? Bo'g'oz. Ha, sog'liqlar, bo'g'oz olti. Bular nechi pul ekan sog'liqlar aka? Nechi pul deyapsiz bular? 6,5. Bo'g'ozmi bular? Qisirmi? Semizmi? Ha, buchi egizmi bu? Egiz aka. Nechi pul deyapsiz buni? 10 million kami Birinchi bu. tug'ishi, Birinchi tug'ishi. qo'chqor. Ikkovi ham qo'chqorcha? Ikkovi ham qo'chqor. Nechi pul so'rashdi bozor? 8,5. 8,5 million. Egiz aka. Nechi pul ekan bu ona bola qo'ylar? Mana bola 6,5, egiz 9. Bu egiz ha mana bu. Qo'chqorchami bolalar? Bittasi qo'chqor. 2-3 kunlik bo'lganmi nima tug'ilgani? Bir haftadan oshgan. Bu oshgan, ha, kunda tushmagan-da. Aka, nechi pul so'rab bozor buni? 7 million. Bu yakkalichi? 6,5 million. Bular nechi pul ekan, sovliq? Aka, nechi pul deyapsiz sovliqda? 15 deyapmiz. Ikkovini, ha? Bo'g'ozmi ikkovi ham? Bo'g'oz. Ha. Bozor nechi pul so'rabdi aka bular? 12 million. 12 million. Bular qancha ekan ona bola qo'ylar? Aka, molga qarab ketyapti. Sizlarmi bular? Nechi puldan ekan? Aka, bo'g'ozlar 7,5dan, Ona bola qanchadan ekan? bolalar 8,5dan kelishtirib beramiz. O kattalar qanchadan? Shular shuni balasimi deyman, ha? Onasi deb 8 qol. million so'rayapman shu qo'y. 8 so'radi balasimi? Balasi urg'ochimi? Urg'ochi. Urg'ochi. Aralab ko'ravering aka, bo'g'ozlari bor. Ayting nomerni. Nomerni ayting. 99lik 99lik 089 089 3301. 33 0 qo'chqorcha ekan mana bu. O'sha balasi ham katta qo'y. Qanchadan bosh? 7,5 shular? Qo'yga 9 million so'rayapman aka balasi. Balasi 9 million. Ha, yakka ekan. Erkak balasi Ha, 9 bo'ldi. million so'rayapman. Ko'taraga 8,5 million beramiz. Ha. Nechi pul ekan bu sog'liqlar? Qancha deyapsiz bular? Aytavering buni, nechi pul? Ha? Ha? O'tam. Ey ularniki? Ha, bo'ldi, bo'ldi, boraman hozir. Bo'ldi. Nechi pul ekan bular? Ha? Yoz tushiram, boram, boram. Tog'a nechi pul deyapsiz ona baliq o'yla? Mana shu bachcha ushlab turibdi. Kimni bu? Mana qo'rqaldi. Bo'ldi, hozir boraman. Chiqarib berasiz agar nima. Bo'ldi, bo'ldi. Nechi pul ekan ona baliq o'yla? Qaysi biri? Bular juda arzon. 5 ta ko'tara bir joyga bo'ldi. Ko'tar sotildimi bular? Yo'q, so'rayapti. Ha, ko'tara so'rashyapti, ona bala 5 milliondan. Bermayapsiz. Ikkitasining bolasi bor, uchtasi ichida. Bermayapsizmi 5 milliondan? Yo'q, yo'q. Bermagancha o'zini bir tushirdi. Bular qancha ekan ona bala qo'ylar? Ona bolalar 6 million. 6 milliondan kami bor. Balchara qo'chqorcha urg'och aralash, ha? Bar qo'chqorcha. Nechi pul so'radi bozor? Biri bir so'm so'ragan. So'raman bor. Bu nechi pul ekan ona bala qo'ylar? 7,5. Balchalar nima ekanda? Qo'chqorcha? 7,5 kami bor. Bozor qancha so'rabdi aka bular? Bozor nechi pul so'rabdi? Hozir keldi. Hozir keldi. 78. Olindimi bu? Qo'y bosh bor aynan. 7,800. Sotil, qaysi biri sotildi buni? Mana sotildimi? Bir dona sotildimi? Balasi bormi buni? Yo'q, yakka. Nechi pul sotildi? 7 million. 7 million. Bo'g'ozdan bu qonun balasi bormi? Bo'g'oz. Ha, 7 million. Bular sotiladi bular. Ona bala bular. Ona balasi ham bor, yakkasi. Yakkasi ham bor. Ona bala qanchadan? Ona bala 8 deyamiz. 8 million kami bor. Kami. Bozor qancha so'rabdi aka bular? 7 million. 7 million. Bu nechi pul ekan bu sog'liqlar? 8,5 deyapmiz. Balachalar uchoni ham balasi bormi bular? Uchalasining balasi bor. Mana shu qaysi balasi? Mana bu. Balasi. Qo'chqorchami, urg'ochimi? Qo'chqorchami? Ikkalasi qo'chqor, bu bitta urg'och. Bitta urg'och. Nechi pul so'radi bozor? 8dan so'rayapti. 8 yomon so'ramabdi, 8,5 aytilishi bo'lsa. Bitta mana 8dan so'rayapti. Ha, o'sha yakka mashina 8 ming so'radi, ha, yakkaga. Bular qancha ekan sog'liqlar? Bular 12dan deyapmiz. 12 bo'g'ozdan bular? Bo'g'ozdan. Bozor nechi pul so'rabdi? 21 so'rabdi. Uchoq bir joyga 7 million so'rabdi, aytilishi 12 million. Bu nechi pul ekan qo'ylar? Ona bala. 10 million? Ikkovining bolasi qo'chqor. Qo'chqorcha. Bir hafta bo'lganmi deymi maydachasi, ha? 3-kun. 3-kunmi? Ha. Aka, bozor nechi pul so'rabdi bular? 16,5. Ikkovi bir joyga 16,5 million. So'rabdi. Mana buni balasi. Ha, shu. Bular qancha ekan ona bala qo'ydi? 9 million kam bor. Aka, bozor nechi pul so'rabdi? 7 million 200 so'rabdi. Yemayapti bu. Bular bari bo'g'ozmi? Bular qanchadandi? 6,5. 6,5 kami bor bular. Bular baribir chiroyli yutib chiqarib bergan ekan. Hozir. Xaridorlar nurab kelsin. Nomer qo'yamizmi? Nomer. Ayting nomer. Ayting nomer. 95lik. 95lik 385 385 41 41 41. 41 ekan. Aloqaga chiqaverasizlar mana shu bo'g'oz sog'liq qo'ylar. Baland baland katta-katta sog'liqlar. Bular qanchadan ekan? Bari bo'g'ozdan bular. Bir joyga. Kami bor. Kami bor. Bozor qancha so'rayapti? 5 million 200 dan savdosi bo'lyapti jazman bir joyga. Kechkida bular. Kechki. Ozod Aka, sog'ligingiz Ha, zo'rmi? Ishlaringiz zo'rmi? 5 million 200 dan so'rayapti. Mana aka muomala qilib beraman xalqqa. Bo'ldi, bo'ldi. Ayting nomerni. Hozir. 99 99 578 578 02 99 aka. 02 99. Aloqa chiqarasiz mana shu bari bu. Bular ham sizdan ha bular? 10 ta ona bola qo'ylar. Bular nechi puldandir? 7 milliondan kam bor aka. 6 million 600 mingdan qilyapti bir joyga. 6 million 600 ha? 7 milliondan kam bor, xayrini nimasini qilib beramiz muomala. Mana qo'zilar mana 10 qo'y, 10 qo'zi, yosh qo'y. Zo'r ekan ha. Bu tomondan ham bir ko'rsatib oldi. Onalari ham bari yosh qo'y aka. Ayting nomer qo'yib yuboramiz. Boshqa. 99 578 578 02 99. 02 99. Aloqa Bir chiqarasiz. joyga muomala qilib beraman. 6 million 600 mingdan savdosi bor, bozor so'rayapti jazma. Mana. Mana bolalar bor ekan, mana bo'g'ozlari bor. Kam bor o'tib beraman aka. 5,5 dan ha. 5,5 dan ham kami bor. Bu mana aka, chiqaverasiz aloqa. Aka, nechi pul ekan bu savollar? Ko'rmisiz? Nechi pul berasiz? 18 deyapmiz aka. Ha? 18, 10 bolalar. Ha, shu bolalar ham katta katta ekan. 9 milliondan da? 9 dan. Kami bor. Kami bor. Baliqchilar nima ekanda? Qo'chqor ikkalasi. Qo'chqormi? Yana qo'chqordan chiqqan. Yana chiqqan. Yana chiqqan. Nomerni ayting. Exist. Ha? Tamam. Bular kimdan ekan? Ham bizadan to'qlilar. Sizdanmi? Bular nechi puldan ekan? To'qlilar 5,5 dan deyapmiz. Ona bolalarchi? Ona bolalarni 8 dan deyapmiz. 8 million. Ha, zo'r ekan, zo'r. Bunga qo'yamiz nomer. Ayting nomerni. 95lik. 95lik 167 46 66. Aloqaga chiqaverasizlar. Sariq sop. Nechi pul ekan bu ona bola qo'y? 12 million. Qaysi bolasi? Sariqni balasi. Sariqni bolasi. Qo'chqorchan bolasi. Urg'ochimi? Nechi pul so'rab bozor? Bozor 9 million 800 qilyapti. Bunichi mana bu. Buni 7 million savdo bo'ladi. Bo'g'ozmi bu? Bo'g'oz. Uzun ekan. Nomerni ayting. 77 77lik 402 402 34 34. 34 34. Mana shu uzun uzun qo'chqorlar qo'ylar bilan sog'liqlar. Mana shu. Nechi pul ekan ona bola qo'ylar? 10 million. Baliqchilar nima ekan? Baliqchilar qo'chqorchami? Aka, bozor nechi pul so'rabdi? Olaman degan nechi pul real? Uchon bir joyga. 81 dan so'raydi. 8 million so'rabdi. Bular onalar qaysi ekanda? Bu taraf ha? Mana bu, mana bu yerda. Nechi puldan ekan ona bolalar? 8,5 millionni kami bor ekan. Ko'ring aka. 15 Bari qo'zg'asin. Baraka topar. 15 bering. Hammasi balasi bor bularni. Bor, bor, bor. Mana shu ham shu bolalarda 14 ta qo'y, 14 ta qo'zi. Qo'chqorcha urg'och aralash. Bozor nechi pul so'radi bozor? Bozor ona bolani so'ragani yo'q, qo'zilar ayirib so'radi. Ayirib nechi pul so'radi qo'zilar? 2,5 dan bir joyga olaman, 14 ta. 2,5 dan ha? 2,5. Ona bola so'raganlar Qanchadan so'ra so'rmadimi? ayri-ayri so'rayapti aka. Yakkagami? 7,5, 7 milliondan so'rayapti aka. Ayting nomerni. 97lik 97lik 3 8 888 02 12 52 02 ha 02 12 17 aloqa chiqarasiz mana shunday sog'liq qo'ylar bor, egizlar, bolalar ham bor. Bular kimdan ekan sog'liq? To'qlim deyman bular. To'qli. Qaysi kanal aka? Hisob to'qli. Hisoq to'qli ham bular. Bir bar bo'g'ozmi bular? Aka, qochgan. Qochgan, ha? Nechi puldan deyapsiz bular? Aka, buni Narxi. 4,5 milliondan bo'lsa berib yuboraman. 4,5 bo'lsa berib yuborasiz. Bahosi 5 million. 5 milliondan aytilishi. Prямой efirda bo'lsa, hozir telefon qilsa, dastlab kelib chiqadi. Ha. Ayting, nomerni ayting. Ha? Nomerni ayting. 95 95lik 025 025 18 88. 18 88 ga aloqaga chiqaverasizlar. To'qli, sog', bo'g'oz qo'ylar 4,5 dan bo'lsa berar ekanlar.